Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamoloqchilik. Hurmatli do'stlar, Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Bu qo'shqovozlariga mana zotdor buqamiz, belgingiz kelgan, mana shu buqamiz sotiladi. Kelaverasizlar, bugungi sanamiz 29-avgust, haftaning dushanba kuni. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil podpisa knopkasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar. Ko'rib boshladik mana. Zot olishga mana qiziqqanlar. Kelaverasa haqiqiy formali chiroyli buqamiz mana oloqora shohi boridan. Belgiyski? Belgiyski. Belgiyskini zot tish yormagan. Tishlari hali yorilmagan ekan. Boqilmagan hamda tem bo'lib, ha? Yo'q, shuna obichni yemdi. Tabiiy holatda mana shunaqangi mana dumba savorgan, xudo xolasa. Izlaganlar, qiziqqanlar bo'lsa kelaverasizlar. Endi yurgizib olingcha qarab. Mana jonivorimiz. Sifat mashallah 1.30 bo'y chiqib qoladi. Bo'yi 1.30 shunaqa bor taxmin aytayapman. 2 kilo chiqamalamiz. Aha. 600 kilo keladi deysizmi? Balkon shuroqdir. Endi bu paroda birinchi marta. Qo'ng'iroqlar osib qo'ygansiz qarang bunga. Lekin molni haqiqiy zoti bor ekan mana. Dumbalar savorgan. O'sha Belgiyada ko'rgan bo'lsangiz, mana shunaqa buqalar mana internetlarda qo'yadi. Juda katta bo'lib ketadi lekin bular. Katta. Bu hali buzoq. Buzoq hali. 2 yashariga bormagan. Tishini yormagan. Yormagan. Kurak tishlari hali chiqmagan ekan mana. Bemalol sigirga nimaga qo'yib sakrashga yaxshimi? Yaxshi. Xudo xolasa fermangizga olib qo'yib yuborasiz. Agar mana mana shunaqa zotdan ko'paytiraman deydigan bo'lsangiz, kelinglar mana. Narx necha bo'lar aka? Narxini endi kelishtiramiz. Kelishtirib aytay, mana endi oddiy buqadan bilamiz, bular ozgina qimmatroq yuradi. Ozgina. Lekin nima deydi? Zotga ba qiziqqanlar. Zotga nima qilib? Formasi mana kelishgan. O'zi ham chiroyli mol xudo xolasa mana. Hali buzoq ekan, hurmat bo'lsa, lekin yaxshi katta bo'libdi lekin. Hozir bu yer mana shahar yo'l, shahar tosh oyog'iga botayotgan bo'lishi mumkin. Bo'ldi, sekin olib kirib ketavering. Olib kirib beraverasiz mana, ko'rib olinglar molni. O'rtalar o'tdi. Arqalar mana ko'rsatib beramiz. Ale, qo'rqilmagan bunga hech qanaqa, u ko'rinmas, tabiiy o'zi. Ha, o'zi zot shunaqa bo'lganda, bilmasa olasiz. Yurgizib oling. Gap yo'q, gap yo'q, molga sifat mashallah. Mana Belgiya eski zot degani mana shunaqa bo'lar ekan mana, hurmatli do'stlar. Haqiqiy yonidan ko'rsangiz. Havas qiladigan buqa ekan, bu qo'shqovozlariga haqiqiy formali buqamiz mana. Qiziqqanlar. Narxini gapiring endi narxini. 35 million dollarmiz. Yo'q, kelishtiraydi. 35 million kam bor. Kam bor, kelishamiz. 30 dollarga. Aha. Faqat bitta sharti bilan bolasidan xudo xolasa sigirga qo'shishsa. Berishga? Berishga, shunaqa sharti bilan. Bo'ldi, bo'ldi. Biz ishqovozdikki. O'zingiz ham ko'p qaragansiz, chiqmaganda bunaqasi. Bir kelib qoldi lekin, ha? Ha, ishqovoz. Lekin jonivor yuvosh, ha? Yuvosh. Yo'liga tortib oling shundan aqa. Egab yo'q. Mana bu qani. Toshda oyog'iga o'zingiz botyapti, ha. Dumba savorgan belgisi bu qani. Yo'q, yo'q, mana semirib go'sht kelma qolib, yo'q bo'lmagan. Semirishga ham tezda bula? Semirishga ham tezu. Lekin hali anu qassobga yetilib nima bo'lib qoldi. Yo, bu hali yosh ekan-u. Sementallar ham misol 4 yasharda haqiqiy pishadi-da. Bor edigancha bori bo'ladi. Bularga yana 2 yil bor ekan-da unaqa bo'lishiga. 2 yilda ancha katta bo'lib ketadi-da bu, to'g'rimi? 2 yilda xudo xolasa. Mashalloh. Mana bunaqa tumchik bo'lib ketgan, qarang. Juda yo'g'on ekan arqalari. Formasi boshqacharoq bo'lar ekan-da bularni. Mana dumbalari, mana bunaqa sollari irihlashib ketar ekan, juda ham. Qorin qismi yo'q. Qorin yo'q deng. Bularda faqat o'sha bular ekan mramirni bo'larmikan go'shi? Ha, yo oddiyroq bo'larmi? Yo, mramirni. Mramirni-da, zotga chunki bular. Zot. Gap yo'q, gap yo'q. Endi 35 million deyapsizmi? Ha. Kami bor-a? Bor, bor. Savdo qilinar ekan. Bo'ldi, olib ketib yuborasiz. Mana, yemishidan ko'ringlar. Dalada bosar ekan-da gazini. Oldi ko'krak qismlari ham baquvvat bo'lar ekan. Ha? Oyoq qo'llari, bo'ynilari bo'sh baquvvat bo'lar ekan. Bu lekin shu oddiy o'tda ham shu narsa yemirib ketamigina? Yo'q, bo'ladi aka. Yo'q, bunga spetskoram yoki особый yema shunaqa narsa yo'q. Ha? Gap yo'q, gap yo'q. Bu qanisam bu qiyganlik. Lekin yur.